أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وفهمنا معاني التنزيل يا رب العالمين. Bugün çeken dersimiz bolsa El-Allame, El-Muhakkik, El-Mufassir, El-İmam Celaluddin Es-Suyuti rahimahullah yazgan Tefsirul Celaleyn namlı kitapның Bakara suresinin 168. ayetinin tefsirine geldik. Allah Azze ve Celle bu ayet kelimede deydi ki Euzu billahi mineşşeytanirracim Ya eyyuhen nasu kulu mimma fil ardi halalen tayyiben ve la tettebi'u hutuvati'ş-şeytan İnnehu lekum aduvvun mubin. Ey insanlar! Zimindeki narsalardan o narsalarning halol, pak bo'lgan holatida yangla. Şeytanning yo'llariga ergeçmanglar. Şüphesiz ki o şeytan sizlarga o çok aşkara düşmandır. Hamd Musannef rahimahullah bu ayet kelimenin tefsirinde deydi ki وَنَزَلَ فِي مَنْ حَرَّمَ السَّوَائِبَ وَنَحْوِهَا حَرَّمَ السَّوَائِبَ وَنَحْوَهَا Hem sevaib ne? Saibelerini ve saibenin okşaşlarını yani vasıyla ham degandek saibenin okşaşlarını haram kılgan müşrikler hakkında bunu ayet nazil oldu. Bu ne degan gap? Saibe degan nima? Sevaib degan saibetunun köplük şekli. Saibe degan gap aslida qo'yib berilgan degan gap. Mana qo'yib berilgan hayvanatlarga, qo'yib berilgan hayvanatlarga saibe deydi. Bu yerdeki bu xas ma'nosi var. Bu xas ma'no bo'lsa, cahiliyet davrida müşriklarning mundaq bir adeti var idi. Mesela birisi men falan yerdeki kadem seferden sağ salamet kadem keltirsem, sağ salamet kelsin. Yoki falan işim yaxshi ko'ngilgidek utuqliq bo'lsa, men tugamni şu Allah yolunda qo'yib beraman. Hech kim ega olmaydi. Bu tuga elinmaydi, setilmaydi. Boshqalar bu tuga chiqilmaydi. Tag ulab qoluvchi deganda talaz yurdi. Hech kim aralashmaydi. Shunday nazr qilib otib o'tadigan ish bor edi. Unga endi vasila deb sen bir tuga ma'lum miqdorda tug'ib bo'lsa, yoki masalan gang çitugi to'qsa degandek masalan shuniki qoida bo'yicha ma'lum miqdorda tug'ib bo'lgandan keyin ya to'qilamanda masalan gang chi tug'ib degandek ular buni vasila qilib qo'yib berib o'tadigan gap hech kim u tugi bilan aralashmaydi, birlasholmaydi, sutini icholmaydi, ham shuni sutini ichish harom, go'shtini yeyish harom qilgan bo'ladi sohiba. Ham degani erkak tuga masalan bir zaman chi tugilarga chaptirilib bir zaman buniki neslini paydalanıp nesillendirip bo'lgandan keyin ondan endi buni Alloh yo'lida qo'yib berib o'tadi. Butqa ataladi endi. Alloh degani but demakchi. Butni yo'lda atab qo'yib beriladi. Uni hech kim chiqilmay tavlab qolg'ishi uyda yashaydi taladi. Mana mushu ishlar. Yani demak shu tugilarning egisi yo'q. U tugilarning go'shti harom. U tugilarning suti harom deb shunday qaraydi. Allah Azze ve Celle mana shundaq tugilarni qo'yib bergan. Tugilarni qo'yib berib, uni go'shtini harom qilgan, sutlarini harom qilgan, kuchini harom qilgan kishilar haqida buni oyatni nozil qilgan edi.
Ya eyyuhen nasu kulu mimma fil ardi halalen tayyiba. Ey insanlar. Zimindeki neslerden o neslerin halal bo'lgan holatida, pak bo'lgan holatida yeb biringlar. Ya'ni u narsalar o'zinglarning mulki bo'lsa, sizlarga boshqalar hadiya bergan bo'lsa, yo mehmon qilib chaqirgan bo'lsa, u narsaning o'zi halol bo'lsa, tigi halol bo'lsa, yeb biringlar uni. Nimaga sizlar uni harom qilib o'tsizlar? Alloh taolo halol qilgan narsalarni nima uchun harom qilib o'tsizlar? Halalan degan musanif deydi halun. Yani kulu mimma fil ardi. Mimma fil ardin hal. Nima hal? Yani kulu mimma fil ardi hala kevnihi. Yani o zimindeki narsalar cemaatler hala kevnihim halalen. Anladın? Yani zimindeki narsalar halal kim bo'lsa, halal bo'lgan holatda siz insonlar bo'ladi. Halal bo'lish degan birinchi ya buning o'zining mulki bo'lish, halal yo'ldan topgan bo'lish, onasining o'zi harom bo'lmay halal bo'lish, ya boshqalar hadiya bergan bo'lish yoki mehmonga chaqirgan bo'lish chiqilib halal yo'l bilan bo'lgan bo'lsa, uni sizlar Alloh taolo qilgan narsa sizlar harom qilyapmanglar. Unda qilyaptim, bunda qilyaptim degan bo'lsa harom bo'lib ketmaydi sizlarga. Tayyiban. Shunga sifa muakkada deyapti tayyibanni. Tayyiban degan sifatun muakkidatun ay mustalizdan degan lazzatlanib yana. Tayyiban degan gap emas, pak degan gap. Yani halalni isbotlaydi bu. Halalni nima qilgan texmi bakani haloldan bo'lish yetmaydi. U narsaning o'zi halol bo'lish kerak. Tayyiban degancha sizga halol yo'l bilan kelgan bo'lish kerak. U narsaning o'zi halol bo'lish kerak. U narsalar sizlarga o'zi halol yo'l bilan kelgan bo'lsa, ya biringlar uni. Degan bo'ladi. Musanif rahimahulloh sifatun muakkida qilib buni sifa muakkida kuchlantirgan sifat, ya'ni kulu mimma fil ardi halalan va tayyiba degan gap lazzatlanib yangla degan bo'ldi. Mustalizza degan gap lazzatlanib yangla deydi. Halol narsa rahat qanday yo'lga shunda rahat yeyaveringlar deydi. Va la tattabi'u xutuwati shayton ay turuqash shayton. Shaytonning yo'llariga ergashmanglar. Endi bu şeytanın yo'llari degan, yani şeytanın yo'llariga ergashmoq degani ay tazyinahu. Şeytan o'z ko'rsatgan yo'llar demak. Tazyinahu. Yani va la tattabi'u tazyina shayton degan, yani şeytan o'z ko'rsatgan yo'llarga ergashmoq. Şeytan yomon yo'llarni sizlarga zinnatlab, bezab, jobtub, chiroyli ko'rsatadi. Yomon yo'llarni, qabih, sat yo'llarni sizlarga chiroyli ko'rsatadi. Unga ergashmoq. Şu sebepten İmam Busiri rahimahullah Kasidetul Burda degan kitabida ve halifin nefse ve şeytane ve asihim ve halifin nefse ve şeytane ve asihima fe inhuma mahhada ken nusha fettehimi. Yani sen nefsin bilen şeytanla devamlı karşılaş. Devamlı nefsin bilen ömrünün nefsin bilen şeytan bilen karşılaşıyorsun. Eğer ulaşıp gelsen şunda samimi nasihat qilib kelsin bu boş gelenini ayıpligin. İşenmegin bular. Tövmet yaplar. Yalğançı olar. Sana nasihat qilgan taqdirimiz hep şeytan sana yalğan aytadi. Seni pallaydi. Şunun için aklını işlet. Kalbini qara. Şeytan bilen nefsinin keyni kirme deydi. Bir Allah Azze ve Celle nima deydi o? Ve la tettebi'u hutuvat şeytan degani musannif tezyinehu. Şeytan o'z ko'rsatgan yo'lga qat'iy ergashmanglar. İnnehu lek nima ish qilsa bu xuddi şeytanın yo'liga ergashmanglar deganning illati yani. Chunki demoqchi. Ennehu degan bo'ladi. Chunki u şeytan sizlarga haqiqatan oshkor dushmandir. Yani adavati maxfiy dushman emas. Şeytanning adavati da yushu ko'ngli yushu qilgan maxfiy bir yushu dushman emas. Oshkor dushman sizlarga. Sizin davomliq yomonlikqa burib turishining o'zidan nima chiqib turdi? Şeytandan sizlarga uçuk aşkar düşmanlikka chiqib turdi. Chunki şeytan qachon zot dushman bo'lgan? Osh Odam alayhisalomga sajda qilmay, jannatdan qo'lab chiqarilib, qo'landi mal'um bo'lgan chaqdan tortib o qasamiyat qilgan. Men sening bandangni hammani ozdiraman, haq yo'l ustida o'tirib, yomon yo'lga chaqiraman. Bir bandangni qo'ymaydi dozaqqa kirgizaman, faqat xolis ixlosman bandalardan boshqa butun bandangni dozaqqa kirishga sabab bo'laman deb qasamiyat qilgan. Alloh azza va jalla
sana ergeçken, seni ve sana ergeçken, aş benden bir kusap da vakit kıman. Bırak ihlas ben bendilerim sen azdıramaysan. Ben saklagan bendilerim azdıramaysan dep Allah Azze ve Celle şeytan şunda diye. Şunu şu vaktin tatip şeytan her kandak vasıtalarını kullanıp insanı azdırdı. Onun bütün maksatı insanı devzak kıtık etmekçi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hoş. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerime dedi ki İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel-fahşâ ve en tekûlû alallâhi mâ lâ te'lemûn. O şeytan silahını fakatla yamanlık kıla ve fahişe işler kıla buyuruydu. Ve Allah Teala'ga silah bilmeydiğin narsalarını deyişke buyuruydu. Hem de bu ayet-i kerimenin tefsiri de Musannif Rahimahullah dedi ki İnnemâ ye'murukum bis-sû'i. Yani bir yerde ki o şeytan silah aşkar düşmandır degenlik ki illetini onu da dedim. Şeytan sizge düşman boğalık için şeytanın yola geçmekle şeytan demiş ki düşman İnnemâ ye'murukum bis-sû. Çünkü şeytan silahını fakatla bis-sû degen el-ism. Günah buluduğu işkili buyuruyordu. Günah buluduğu işkili buyuruyordu. Vel-fahşâ degen şeriat kabih dep karga işkili buyuruyordu. Şeriatta kabih bu yaman iş dep kabih dep karalgan işkila buyuruyordu. Şu sebepten şeytan sizge düşman. Ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Ve tekiyeni var. Ola sizi bilmeydiğin narsalarını Allah Teala'ga nispet bilip deyişki buyuruyordu. Yani Allah Teala sizi Kur'an-ı Kerim'de nazil kılmıgan. Kur'an-ı Kerim'de nazil kılmıgan. Hükmünü nazil kılmıgan. Veya ki onunki Kur'an-ı Kerim'de onun eksi, onunki karşı boğan işlerini Allah Teala üzerine bilmesenler mı? Allah Teala mundak digen dep digili salıdı. Kim de salıdı şimdi? Şeytan salıdı. Yani Musannif tefsir kılındaydı. Min tahrimi ma lem yuharram. Yani haram kılınmayan narsalarni haram kılışın ibaret. Yani 5 ayetin baştaki ayetler münasebet bağlap durup Musannif Rahimahullah tefsir kılıvatı. Yani mesela haram kılın, sahibe haram kılınmayan. Vesile haram kılınmayan. Ham haram kılınmayan. Aynı haram kılınmayan. Fasile haram kılınmayan. Aynı haram kılınmayan narsalarni ma enzelallahu biha min sultan. Allah Teala onun bir hüccet delil düşünmegen narsalarni mi kılıdı o? Haram kılıdı. Mana muşundak haram kılışka sebepçi buludu, ündeydi, şükürtüdü. İnsanın vesvese kılıdı. Şu sebepten insan silahı değil mi? Şeytan silahı o çok aşkara düşmandır dedi. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede dedi ki ve izâ qîle lehumuttebi'û mâ enzelallahu kâlû bel nettebi'u mâ elfeynâ aleyhi âbâ'enâ أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Kaçan ki ulağa Allah düşürgen hükümge, Kur'an'a ergişinla değilse قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Belki biz atıbuğlarımızı onun üstünde tapkan nersige erişimiz. Yani atıbuğlarımızdaki kadimki tağın tartıp biz toğulsak atıbuğlarımız emel kılıp kilovatkan, itikat kılıp kilovatkan yani but perestlik dinine erişimiz. Hep şunda değişti. اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Ularının ecdatları hiç nimini düşünmeydiğen ve toğul yol tapmıgan azgın gumrah bozumu ula erişemdi. Hatanısının yoluğa azgınlık, gumrahlık, hamakatlık, akılsızlık dini bozumu erişemdi olanın diniga. Tabi Allah Azze ve Celle kayvatıdır. Bu ayet-i kerime tefsirde Musannif dedi ki ve izâ qîle lehum. Yani kaçan ki ulağa yani kimge el kuffar kafirlağa
Mundak değilse. İttebi'u ma enzelallah. Allah Teala düşürgen Kur'an, din, tevhid dini hükümlerge erişana değilse. Yani min tevhid. Allah Teala düşürgen esbası tevhidden ibaret, Kur'an'dan ibaret ve tehlilit tayyibat. Diyen pak, halal neslerini halal kılış, necis, haram neslerini haram kılışın ibaret. Bunda hükümlerini Allah Teala nazil kılan hükümge erişinler değilse kalu. Ular dediler ki yok demek. Yani la diyen söz mukadder davatıdır. Ben de tebi'u diyen ben bunu erişimiz diyen ben seni erişmeyimiz yok. Biz Allah düşürgen neslik erişmeyimiz. Belki biz ma elfeyna aleyhi ebaana diyen biz ecdatlarımızı tapkan nersike erişimiz. Yani biz ecdatlarımızı ne haletini üstü taptık? Biz ecdatlarımızı biz tuğulsak ecdatlarımız butlarga ibadet kılvatkan iken. Ve tahrimiz sevaib, saibelerini yani nezir kılıp ben palayan kesimini tükem azat tep tügüsünü azat kılıp koyup bir otadan onun tügüsü onunki gücü haram, sütü haram, küçü haram kılıtılgan bunda saibelerini haram kılıştan ibaret. Ve behair, behirenin köpük şekli, behirelerini haram kılıştan ibaret. Behire diyen ne dese? Behire diyen nemele müşrikla tügülerini bazı tügülerini sütünü ben bu tuşun atıvattı. Bu tügünün sütü bu tuşu önde atıvattı. Nezrik atıvattı. Şu an bu tügünün sütünü hiç kim içemeydi. Bu tügünün sütünü iç haram bulup gitti. Haram bulattı. Onu muhtaç mı içemeydi, muhtaç olmasadan mı içemeydi. Şunu olan bana behira ladin ibaret Allah Teala hiç kadar bir delil ispat düşünmegen yani bizdeki nersege erişetti ola. Şimdi ola deydi ki biz atı buğumuzun tapkan örf adet dini erişimiz atı buğumuz ecdadımız butlar ibadet kılvatkan iken biz butlar ibadet kılımız ola sahibelerini ve behirelerini haram kılvatkan iken onun sütlerini içine küşlerinden payının içine göçlerini yiyişini haram kılıp gelgen iken biz mi şunda kılımız deyip cevap verişti. Allah Teala ulanın bu nadan ehmakane bergen cevabıga red kılıp cevaben bundak dedi. Velev kâne diyen yani meydeki istifham meydeki istifham inkari bununki nimesi fiili istifhamdaki fiilisi mahzuf mukadder meyde. Yani manası ayettebi'unahum yani ulanın atı buğuları ecdatları hiç şimdi düşenmeydiğen toğul yol tapmıgan bunda hamakatla bozu mu atı buğuları yolu erişemdi diyen gibi erişemdi ayettebi'unahum diyen söz var min emri din yani din işinin hiçbir dersini düşenmeydiğen ve la yehtedûne diyen hak talepke hiç kaçan bir yol tapmıgan bunda bozu mu atı bu ecdatları erişemdi vel hemzetu lil inkar diyen yani hemze istifham nima istifham inkari istifham inkari olsa yani erişemdi dese cevabı nima erişsi olmaydı onun adı buğuları nima hakkını tapmıgan hakkını düşenmegen din işini düşenmeydigan katli hidayet tep bakmıgan doğru yolu kep bakmıgan adamlar anda az bullağa erişse azıdı bunun azabı akıbeti cehennem buludu herkes mi olmaydı adı buğuları erişse diyen oldu manası hem de şu ve izâ qîle lehumuttebi'û diyen ayet kelimindeki sebebi nuzul varken Musannif rahimahullah bu şu ayet kelimenin şu sebebi de Lubabun Nukul fi esbabin nuzul namlı kitabı da deydi ki Allah Teala'nın ve izâ qîle lehumuttebi'û diyen ayetin ahirgıcı bulan kavlinin şu sebebi deydi. İbn Ebi Hatem Sa'id'nin yoludun yaki İkrama'nın yoludun İbn Abbas radıyallahu anh rivayet kılıp çıkarın ki İbn Abbas radıyallahu anh'ın da diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin İslam'ı davet kıldı. Ulanı İslam'a kızık tutdu. Ulanı Allah'ın azabıdın, Allah'ınki halak kılışıdın agahlandırdı. Andın Rafi ibn Hüleym ile ve Malik ibn Avf diyen bu iki Yahudi mundak dedi. Bel nettebi'u ya Muhammed ma vecedna aleyhi abaana. Belki biz Muhammed bizim ecdatlarımızı tapkan nasiye erişimiz. Ecdatlarımız ne? Tapkan nasiye erişimiz.
Fehum kanu alem ve hayran minna. O ecdatlarımız bizden mu alimrak, bizden mu yaxşırak idi. Demedi Allah Teala bunu ayet nazil kıldı. Ve izâ qîle lehum ittebi'u ma enzelallahu diye ayetin ahirgacha nazil kıldı. Demek bu ayet, şu ayetle koy Mekke'de nazil bolgan bolsun, koy Medine'de nazil bolgan bolsun. Demek bu ayetin mezmunu bizge yani eğer ecdatlarının atı buğularının yolları azgın yolluk, gumrahlık yolu bolgan bolsa, hakikat ularning yo'lining xatoligini uch ko'z tutgan bo'lsa, bizning ota bobomuz bunday yo'l tutmabdi ekan deb yo'lga esil o'rishgan eng cho'ng xatolik. Haqiqat nada bo'lsa, yengidin mushtaqat ko'z odamimizni kichik baldim biz degan bo'lsa haqiqatni yoki anglab boqmagan bir gap degan bo'lsa, haqiqat bo'lsa buni qabul qilish kerak. Islom dini shuni targ'ib qiladi. Lekin bu manjidim tat bo'lgan bunda ishdi, anda ishdi, bunda ishdi deb xato ishni haqiqat qilib o'rish bo'lmaydi. Ya'ni bir ishning uzoq davomini fikr keldi-ki, haqiqat bo'lishning o'lchimi emas. Haqiqatning o'lchimi nima? Qur'on va sunnatdir. Qur'onning ruhiga va sunnatning ruhiga uyg'un kelsa, mana shu haqiqat. Ammo Qur'on hadisning ruhiga uyg'un kelmasa, bu haqiqat emas, bu zalolat, dalolat. Nima azg'unlik bo'ladi, gumrohlik bo'ladi. Shuning uchun hargizmi bir ishning uzun davomlashganligini nima haqiqatning o'lchimi qilib olishga bo'lmaydi. Mana bu oyatning ro'yi kelib chiqadi. Buningdan bunda anda olganda bizniki musulmon bo'lib o'tgan ota bo'limizni qo'yil xato ekan, hozir yengil paydo bo'lgan yo'l to'g'ri ekan desa, bu ko'z qarash ham g'alati. Bizning musulmon bo'lib o'tgan ota bo'limiz ular Qur'ondan, hadisdan hamma ma'nolarni o'qib, tushunib, bilib mujtahid ulamolar to'g'ri yo'lni o'tirib qo'yib, to'g'ri aqidalarni o'tirib qo'yib o'tgan. U chaqlarda bizning hozirgi bu zamonimizdagidek dunyoning halakchiligi ko'p yo'q edi. Hozirgidek pul bo'lmasa yashag'il bo'lmaydigan holat yo'q edi. U chaqda ular butun umrini asosliqi olimlar kitob uchun bag'ishlagan edi. Kitob yozish uchun, talib o'qitish uchun, islom dini uchun xizmat qilish uchun ko'p olimlar. Bozor rastalarda Imom Mazhab Abu Hanifaning zamonida bozor rastalarda tijoratchilarniki deyishdigan bunda so'rashdigan gaplar qilishdigan paranglari fiqh ustida bo'ladiki, hozirgi zamonimizdagi eng katta olimlarni deyishamaydigan qiyin masalalarni so'zlaydi. Bozor rastalardagi do'konchilar o'zaro. Hozirgi zamonimizda olimlar bir yerga yig'ilib qolib qolsa-mu, fiqh masalalarni so'zlashmasdan balki ya uning g'aybatini, buning g'aybatini qiladigan zamonimiz kelib qoldi. Va telefon degan narsa chiqdi. Diyençi televizorlar çıktı. Her xil oyunçuklar, her xil uyarlar meydana geldi. İnsanın şer'i bilim için bir günün içinde vakt acıtışı nahayet azlap gitti. Bir saat ketmeydiği halet yetip kaldı bazı yerlerde. Mana muşundak halette ilgili bütün ömrünü Kur'an'ın menisini düşünüş, hadisinin menisini düşünüş yolunda ömrünü atıp etken, bekişlep etken alimlerimiz ne? Zalaletki azgınlıkı nispet beriş ma ayetdeki hükmünü tayinip durup bunu ve ayetini hata burumluğallık. Kelimetu hakkin yuradu bihil batil. Yani bu gapning o'zi haq gap. Lekin bunu to'g'riga ishlatilmagan. Batil maqsadga, batil g'arazga ishlatilgan. Shuning uchun bizning ilgili o'tgan olimlar shariat nima jihatdan, sharoit jihatdan nimaga o'zining vaqtini dinga bag'ishlashga nihoyatda sharoiti yaxshi edi. Ham shunda bag'ishlagan amaliyotda. Shunda bag'ishlagan. Ham hozirgi ahvolimiz Alloh taolo o'zi rahim qilsin. Har jihatdan dushmanlar biz ko'p bo'lib ketyapti. Lekin bizning ilk olimlarimizni sukashga hech qanday nimamiz yo'q, haqqimiz yo'q. Xo'sh, endi Alloh azza va jalla bu oyat kalimada deydiki: وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا Kafir boğalarının misali, yani kafir boğalarının süpti kemeselillezî yen'iku bimâ lâ yesme'u illâ du'âen ve nidâen. Huddi goya ki
go'yoki to'laydigan, allazi yan'iqu degan to'laydigan, ya'ni bima la yasma'u illa du'an va nidaa degan faqatla chaqiriq va to'lg'an ovozdan boshqa hech narsani anglamaydigan bir narsaga to'layotgan odamning sifatiga o'xshaydi degan. Ya'ni kofirlarga vaz nasihat qilish, kofirlarning vaz nasihatini anglamaslik jihatda xuddi bir hayvonni padishidan birisi qo'y, kala degandek hayvonlarga g'o'shta, ma, cho degandek bas ular ovozni anglaydigan, lekin ma'nisini tushunmaydigan bir hayvonotlarga padishidagi xitob qilganidek kofirlarga vaz nasihat qilib xitob qilganlik xuddi shu hayvonotlarga xitob qilganga o'xshash. Uning kallasi o'xshashtirib qolsa, hayvonotlarmi nima deganligini tushunmaydi, kofirlarmi nima deyotganligini tushunmaydi. Hayvonotlarning keyin kofirlarning aqli shu bahoimga o'xshaydi, hayvonotlarga o'xshaydi. Demakchi. Summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Ular gastur, quloq anglamaydi, haqni anglamaydi. Bukmun gachidur, haqni so'zlayolmaydi. Umyun qarg'idur, ya'ni haqni ko'rolmaydi. Fahum shu sababdan ular la yaqilun, haqni tushunmaydi. Musannif rahimahulloh bu oyat kalimaning tafsirida deydi-ki: "Ve mesalu ellezine keferu" yani sifatul lezine keferu. Kafir bo'lganlarning sifati ve men yed'uhum ilal huda miyada meselul lezine keferu degandiki tigida endi bu muqaddarimiz va kafir bo'lganlarning misoli va shu kafirlarni hidoyatga chaqirayotganlarning misoli. Chaqirayotgan kishining misoli deb. Men aytib dedim-ku, xuddi bir padichi bilan padichining boqadigan padi to'piga o'xshaydi. Padichining misoli bilan padichining boqadigan padi to'piga o'xshaydi. Kemasalil lezi yan'iqu ay yusawwitu ma padichining misoli. Ya'ni bir to'layotgan bir odamning misoli o'xshaydi. Bima la yasma'u illa du'aan va nidaa. Faqatlam chaqiriqni va to'lg'an ovozni faqatla chaqiriqni to'lg'an ovozni anglaydigan, undan boshqa bir narsani anglamaydigan narsaga, ya'ni hayvonotlarga ovoz qilib to'layotgan bir odamning misoliga o'xshaydi. Demak, mendagi oyatning ikki bo'lagidan biz ikki narsa topdik. Birinchi bo'lakda allazina masalul lezina kafaru deganda va men yed'uhum ilal huda degan gap taqdir qilinadi. Tegadi bor. Ya'ni kofirlar bilan u kofirlarni hidoyatga da'vat qilayotgan, chaqirayotgan odamning misoli deb. Mana tegadi ma bu. Ikkinchi oyat shu kamasalil lezi yan'iqu degandiki, ma beshtiki mushabbah. Beshtiki mushabbah. Mushabbahda va men yed'uhum ilal huda degan ma bilak nima hazf qilingan, taqdir qilinadi. Mushabbahun bihi shu kaf ya'diki adat tashbih. Kama masalul lezi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a va nidaa deganda mushabbah bihning yana bir bo'ligi. Birinchida hazb qilingan bo'lak. Ya'ni va men yed'uhum ilal huda degan bo'ligining o'qitilgan qismi bu yerda isbot qilingan, so'zlangan, lekin beshida so'zlangan va masalul lezina kafaru degan kofirlarning o'qitilgan qismi uchun nima qilingan? Hazb qilingan, taqdir qilinadi. Ya'ni bahaim degan qismi, hayvonotlar degan qismi ikkinchi bo'lakdan hazb qilingan. Birinchi qismida aqlga chaqirgan degan qism, chaqirayotgan degan qism hazb qilingan. Shuni biz kallamiz akilib turib udlaysak ama oyatni to'g'ri ma'no chiqadi. Tushundikmi? Masalan, kamasalladhi yan'iqu degan yusawwitu, ya'ni ovoz qiladi degan gap. Bima la yasma'u illa du'a va nidaa degan faqatla chaqiriq va to'lg'an ovozdan boshqa hech narsani anglamaydigan bir nimarsiga ovoz qilayotgan odamning misoliga o'xshaydigan shu voqea ovozini bilak narsani tushunmaydigan narsaga nima u? Hayvonotlar. Shundaymi? Ya'ni savtan. Faqatla bir ovozni, du'a degan savt. Faqatla savtni anglaydi, ovozni anglaydi va la yafhamu ma'nahu degan ovozning ma'nosini tushunmaydi. Bu nima degan bu deganini tushunmaydi. Tushunmaydigan shunday bir narsaga ovoz qilayotgan, to'layotgan odamning misoliga o'xshaydi. Ya'ni endi bu yerda biz nima yazib qilingan ekan unda va tashbihda mushabbah bor ekan, mushabbah bih bor ekan, adat tashbih bor ekan, nima yo'q ekan? Vajhu shabah yo'q ekan.
Demek muşu kafirlar bilen ve kafirlarni hidayetga da'vat qilayotgan Peygamber Aleyhisselam bilen haligi padichi ve padichidagi padalarniki qanday jihatni o'xshashlik bor. Desa bularni o'xshashadigan tarafi yani fi sima'il mev'izati ve ademi tedebburiha. Yani kafirlar bu hayvanlarga qanday jihatni o'xshaydi? Kafirlar nasihatni anglaydi. O nasihatni tadabbur qilib o'ylanmaydi. Xuddi kal bahaim, hayvanotlarga o'xshash. Hayvanotlar çarpaylar, çarva mallar padichisinin ovozini anglaydi ve la tefhamuhu. Lekin onu tushunmaydi. Anladın? Lekin padichi yana shunda ko'ngil bo'lib, shu padlashni tushunmasimi ko'ngil bo'lib fikr oladi, baqadi. U uchun yaxshi bo'lsin deydi. Xuddi payg'ambarmi uni anglamasimi, tushunmasimi qavmini haqiqiy da'vat qilib, oxiri biz ziyon tortmasin deydi. Xuddi shunday. Xuddi padichi bo'rining hujumidan padlarni saqlagandek, payg'ambarlar shaytonning hujumidan, oxiratdagi azobdan qavmini saqlash uchun da'vat qiladi. O'xshashliklarimiz. Hum, yani hum degan taqdim, summun degan, pangdur degandiki, sum degan nima? Xabar va xabarning cho'qim nimasi bo'lishi kerak? İlgisi bo'lishi kerak. Bu ilgilardan chiqdi, beshtiki shu odamlarniki shu milla sifatlik nimalardan, milla sifati yuqoridagi mazkur sifatlik bu kafirlar, hayvonotga o'xshaydigan bu kafirlar demakchi. Summun, g'as, quliqqa haqni anglashdan g'as bo'ladi, haqni anglamaydi. Gacha, haqni so'zlayolmaydi. Qarg'u, haqni ko'rmaydi. Şu sebepten ular nasihatni, vaz nasihatni tushunmaydi. Mana buniki sumun bukmun umyunniki tefsirini 5'tiki oyatda tefsir qilib qo'ygan, bu sene shuni qaytilmaydi. Bu tefsir qisqa tefsir. Bir qatim qilingan tefsirni obdan kallada tutilish kerak, ikkinchi qatimni o'qimaydi, qayta tefsir qilmaydi. Shuning uchun bu tefsirul jalalayn nima aqsar at-tafasir. Tefsirning eng qisqa, lekin eng mukammal her bir gapinin tigidi gap bor. Yani sahabalardan, tabiilardan kelgan tefsirler var. Tallab aladi. Musa Nefergiz o'zi xohlagancha devam olmaydi, lekin shuni biz aldırmay tadqiq qilib, har birini tahqiq qilib o'qish kerak. Va oxir davana alhamdulillahi robbil alamin.